ko'rsatuv ijodkorlari bilan dasturimizning bugungi bayramona sonini tayyorlash uchun hamma enagalarni sevimli telekanaliga taklif qildik va bu gal ularni nimalar kutayotganini yana sirligicha qoldirdik. Afsuski, ijaraga enaga ko'rsatuvida qatnashgan ishtirokchilarning hammasi ham jam bo'lishmadi. Bundan sira ranjimaymiz, chunki dasturimizning bayramona soni o'zgacha ruhda o'tishiga ishonchimiz komil. Yaxshi kelmadingizmi? Bizlar bilan ko'rishdik, dumaloq stol atrofida o'tirdik, hamma bir-bir bilan tanishib oldi. Xatmi bu? Neyse, ikinci ne var? Ye. Yeah. Ama bu, çıktı. Başka çan. Birinci açıyanımızda da kanvet içten pul çıktı. Hayran oldu. Bu lukarı başı cinde bak kaldı. Yutupuz böyle. İkinci kanvet açtı. O da hat vardı. O da hat da uca yazılgen. Hem o stoy verin. Nima kılış gereğimizi. Şimdi pul veriledi. Şu pulge varıp. O da bolaga padarka alınadı. Bolalarga noodatiy tarzdagi yangi yil sovg'alarini xarid qilishingiz kerak bo'ladi. Eng qizig'i o'tda yozilmagan. Qiz bola bo'ladimi, o'g'il bola bo'ladimi? 1 million so'm miqdorida pul ajratilgan. Sana dedik ajan, sana da pulimiz lazım. Gel bir şans demez, o yet kız işte ede. O zaman çok sana da. Hatta yazılgan edi ki, hamımız bir kiyim tanlap durup, kiyim senaryo tüzüş gereğiydi. Kostümle berişti, katora kızla vapşı kıynarıp tanlaştım. Kopçili huzuya kol kızı kiyimini tanlama gün. Ben boş neydi, ben kor kızı bulamadım. Hal kostümümü korumasından durup, eğer de senaryo bulamadım, bu kostümle bulamadım, ben kor kızı bulamadım, hiç gelmem. Ben iltimas kısadan seni bürçgü bulamazdım. Ben de uyumcu bürçgüde kolyem doğru geldi, o bürçgüden doğru geldi. Kor babam bana kalp yetişti.
keyin bozorga bordik qizlar bilan. Endi biz bayramga kelganmiz deb yasanib kelganmiz, bozorga boramiz deb o'ylamadik. Kuchoran ham sanabsan dedik. Yo'q, kreativ dedilar, yuradigan emas. Eshitadigan qoladigan. Yuradigan emas, yuradigan emas. Kreativni sovg'a bo'lish kerak deb aytdim. Sovg'a tanlashda biz ancha o'yladik, qiynalmadik chunki biz ko'pchiligimiz. Yuringlar, krushka krushka ko'ringlar. Ana krushkani ko'ringlar. Hammaga to'g'ri keladi degan. Har doim kerakda krushka. Inson qotib shu krushka deyishganiga borib, bola o'zi shirinlik, anaqalarni yaxshi ko'radi-yu. Bu narsadan foydalanadi bola va bu ertaga esida ham qoladi. Men bilmadim, endi qizlarni o'zlik tanlashdi, men ham turib, men bu deb yordamlashib turdim. Mana novogodniy krushkalar bor ekan. Ya kim anne kale bar çiğne? Ağır kale de. Ya ya. Ne çipul eken bu? Ağır ama çip havada ki. Ne çipulden bu ladık geliştirdi? 10 binden bu bin mi? Ne alayım? Ama ne anne kale var? Anne kale har kaldı. Anne kale var ise. 12'den. Üç vereyim. Maya karın yengil aldı. Skittim. Karabkası var mı? Yok, sizin adı bu. 12'den klas mı? 12'den. Verin. Bu siz gelmez, siz gelmez. 12 yarımdan. 13'den. Yok, 12 yarım. Kızlar, kafa kime yengil oldu? Havza gece magazin bankrot olur. Kette aylanamız, koy. Pazarda koyup çıkın. Üç bacılı. Da. Doluramız, ne soğuk. Ani o'shli. Ana bu bir salaga o'tirsalar, yalinib. Nужно было взять и уже ехать. Тепло. Beshta 5000 dan beradi. Ha, 5000 dan beradi. Qo'p olamiz, qo'p olamiz. Da. Da. Chiqib ketdim, ko'rinadi, nima? Da, 10 ta undan 10 ta buni 10 ta qo'g'ircho olaman borda. Kichkina o'yinchoqlar. Yo'q, 30 ta krushka olamiz, 30 ta sochiq olamiz. Birga podarka qilamiz. Bizda hali ham paketga ham pul yetadi. Anta paketni sotiladi. 10 yarim bering. 10 yarim. Sizdan olib ketinglar, shuni keling. Butun bozorga tashib qo'yinglar.315 000 у нас остается. Сколько? 600. 685 остается. 685 000 кого-то. 7000 купает рамза. 30. Получается 210 000 плюс 315 000. 525 000. 525 000 босса. 475 000 кого-то. Paket olamiz. Mayli, xo'p, paket bordi, 100 ming bo'lsin. Yana 300 mingga sladis stili sotsa bo'ladi. Как раз такой zo'r novogodniy podarka bo'ladi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nech puldan qilib berasiz? 15 000. 15 000dan 15 000 bundan bering. Hozir bolalarni ko'rsak, kayfiyatimiz ko'tarilib ketadi. Hozir hammamiz voy, suv yuvamiz, bu yo'q. 5 pulni beraveray, ничего beraveray buni ham. Розовенький, давайте девочкам подарок. Mayli, очень розовый сюда берем. Вот шорт там. Бермейміз. Кешім. Мен бу ям шорт. Там, походу, делара уже. Көрам. И анта пакетке. Нима қилиш ҳам билмаганмиз, шунча биз бозорга борганимизда ҳаммага бир хил олганмиз. Соч олдик, нима олдик, пакет. Ой, вот это вообще классно. Сал кичкинароғни олай, биттас. Ана ким? Соч бир тарафга. Ай, шу сладости. Сладости бор, ку. Андрей ҳам болади. Ой, давайте вот это смотрите. Вот смотрите, мамуна. Вот, да, давайте. Вот смотрите, бита чашка. Чочун тахлисыз и ширин лис олад. Кеттик, давайте сода лешили. Чо канча дам бувати? Тор дам кали. Алай. Бутун телевидение да чыкат. Хоп, тор ярым дам кали. Хоп, кеттик. Тор ярым.
Ertaga 30 ta bolasi duo qiladi, navoralarga. Mana shu hozir ko'ringlar, nechtasligini maydami, mana bor ekan. Yetti, sakkiz et yamagut. Brüzot verilu. Brüzot. Vabiş lantı mı taksi geçip geri? Bula moşa istirmeyen mi? La. Bir şeker kızla. Hayda. Şu tozu upakavat sıkılıyor. Akak mışak podnimi. Bu toz katı upakavat sıkılıyoruz. Loda kılıyor o yüde. Yo, ay doğa kılıksın bu tarada. İki tomana iki odan kurtaramız. Ey yok, paket bula gitken udobni roku. Git. Sağ olun, sağ olun, salamat olun. Rahmat kattakam, salamat olun. Jasmin! İşleyelik. Da, da, da. İşleyelik, işleyelik, işleyelik. İşleyelik. Da, besmeti. Çay çantası. Abi da mısır kaldırdı ya, huzur indi. Selamun aleyküm. Bolalar üçün soğukalar arası da en sevimlisi bu şüphesiz şirinlikler. Albatta. Kızlar bunu esten çıkarışmadı. Ben size sasa yem oladı. Kattara karıyla buna kayıbam nakılıp. Mamla ne çıkıyor? Mamla buraya niye kesiştin? Oğlum ben kostalı la başka pul komiydi. Mamla bol 5 bin la. Mamla, mamla. Bol lege. Bol Sotelaşmaktan olamızda karem. Bundan, bundan, bundan. Yok bir şey 11 yarım binden olamız. 350 mi? Şu 35. 350 bin lira. Peki ya bir götürün. Mamla bu neç pul bu var? Neç pul mamla bu paket? 20 bin. Mamla hadi oy. Buldu. Saudalaşmayla bana 5 misinden olan bizi, bana 6 misinden olan bizi, 330 misin bu ot, 20 misin ot, ne göre 20 misin ki, mayda çudada. Fakat ben bile koydum. Yok, bana da kanı benim. 27 dediniz mi? 30 topla verelim. Şuna akıllı. Şuna akıllı. Tolili paket yere getirdi. Ketti, paket ket alili. 338 mi bu adı şekilde? İli 332 mi? Az, çok değil. 18, 19, 20. Toplayla kızla. 15'te. Sıpırıp gettik ama sen şekilde. Sen kolyla da 30 da soğuk var. Asla 30 da soğuk var. 30 da bunu kutuyamdı. Bak hayatlıydı normal. Şimdi nasıl bakıyorum? Biz sana kolayetle yok gitmeyiz, kışlarlar yok gitmeyiz. Sizler barbat kendi oyuna koşuyorlar. Bu münasebet bilen siz, hemen kızlarını meşilinde bilen kızlarını boylaşırız. Boylayın. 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 Okey, şöktürüm. Enegelerinin navbatdagi manzili ular uchun sirligicha qolmoqda. Qizlar ko'zlari bog'langan holda manzilga eltib qo'yiladi. Bu borada ularning taxminlari qanday ekan? Sevimligi kirib kelganda o'sha yerga boramiz, sertifikat berishadi. Bolalar bo'ladi, o'sha to'zida deb o'yladim. Bizga qaragan bolalarimiz ham o'shdi bo'ladi deb o'ylaganman. Sevimligiga kirib kelayotganimda bolalar bilan o'ynaymiz, archa yasatamiz deb o'ylagandim. Qanday bo'ladi? Yo, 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 bilardik işte bu taş. Ulangan holda taqidiram ketdi mashinaga o'tirib. Qatga olib ketayotganlarini bilmadim. No, ko'rsatuv rejissyori Zarnigor xon aytdilarki, uyga boramiz dedilar. Men o'yladim, bizani bolalarimiz o'sha domda deb o'ylaganman. 30 ta bola kutyapti. Har bir uylarga 10 tadan deganiga, mashina kapaligim uchib ketdi. Bu safar dedim, urama aylantirib qaysi biri quloq solmasa dedim. Va nihoyat enagalar belgilangan manzilga yetib keldi. Bilgandim, sezgandim. Hani hali sezgorgullarim ishlaydi. Ko'zimizani yechdi, yiqilishimga azgina qoldi. Qahri qattiq
ota-onani uyi deydi, shunaqa joy. Shok bo'ldi, to'g'risi. Najali bo'ldi shok. Hayolimda o'tgandi, mehribon uyiga borsa kerak deb. Menimcha bolalar uyiga borsa kerak deb taxmin qildim. Qizlar taxmin qilishgan ekan, o'zi shok kelishadi mehribonli uyiga, ammo o'ylamadim. Dasha hayolim bir buchaga ham kelmadi. Juda ham hayron bo'ldim. Боже мой, ты какой молодец! Привет! Здравствуйте! Привет, ребята! Как дела у вас? Как у вас тут красивенько! Классно, да? Болеляны короб. Hamma charchoqlarim esimdan ham chiqib ketdi. Kirishimiz bilan hammalik ko'zi yonib qarab turishibdi. Yuraklarim jizillab ketdi to'g'risi. Ko'p bolajonlar ota-onasini bag'rida kutib oladi yangi yilni. Bu bolajonlarning ko'ziga qarab juda ham boshqacha bo'lib ketdim. Hammalik shunday qarab turishibdi. Bitta qiz mana oldimga kelib, "Mani oyim" deb yopishyapti deb menga. Har kim har kimning ko'ziga cho'p solishi mumkin. Har kim har kimga xiyonat qilishi mumkin. Faqat ona o'z bolasiga hech qachon xiyonat qilmaydi deyshada. Ehtimol inson hayotining shuncha yillardan beri davom etib kelayotgani ham ana shundandir. Ammo mehribonlik uyidagi bu manzarani ko'rib, ba'zan tushunchalar, tuyg'ularda ham istisno holatlari uchrab turishiga amin bo'lasiz. Mani niyatimki, har bitta farzand o'zini uyida, sog'lom muhitda katta bo'lishini xohlardim. Hamma ota-onalarga, adalarga ham, oilaga ham aytkim kelardiki, shtob bolalarni yetim qilmanglar. Halol topib, halol yedirib, har bitta bola o'zini uyida katta bo'lishini xohlardim. Bo'ldi, boshqa hech nima gapirmayman. Assalomu alaykum, hurmatli bolajonlarimiz. Barchangizni kelayotgan yangi yil bilan chin qalbimdan tabriklayman. Kirib kelayotgan yil sizlar uchun maroqli, barakali va albatta sevimli bo'lib o'tsin. Bugun menga juda mas'uliyatli vazifa topshirilibdi, ya'ni ijaraga enaga dasturi qahramonlarini taqdirlash vazifasi. Lekin bundan oldin enagalarimiz sizlar uchun maxsus chiqish tayyorlab qo'yishibdi. Tayyormisizlar? Ha! Chap yechalamizmi? Ketik. Assalomu alaykum, bolajonlar. Sevgilimiz bilan tabriklaymiz. Yangi yilni yaxshi ko'rasizmi? Ha! Yangi yilda kim keladi? Qorqo. Yana? Qorqo. Qorqo. Qaysi birini ko'proq yaxshi ko'rasizlar? Qorqo. Qorqizmi? Qorqizni chaqiramizmi unda? Menga yordam beringlar. Qorqiz, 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 qorqiz. Mana bizning qorqizimiz. Hammani kirib kelayotgan yangi yil bayrami bilan tabriklaymiz. Mani kutgan bolajonlar, mani oldimda kim yetishmayapti? Yo'lda kelayotganimda bo'ri bilan ayiq polvon qorbobomizni olib qolishdi. Bolajonlarga bermaymiz qorboboni deshti. Agarda bolajonlar shirin shakar sherlarni etib o'ynab berishsa bizga o'shandagina qorbobojonni ayiq polvon chaqib qaytarib berar ekanlar. O'ynaymizmi? Ha! Sherlarni bilamizmi? Ha! Ashillalar yetishi bilamizmi? Boshlaymizmi? Vatanni sev, provini o'p, har qancha muqaddas bizga. Uchuradagi hatto quruq top, jonda yaqin yuragimizda. Я люблю Узбекистан, он красивый край родной. Он хорош зимой, летом, но особенно весной. Ой, молодец! Ну вот, молодцы! Зор, куда им зор больно? Кем чихали сирикены? Кем чихали? Кем чихали?
мало ли жизни они прослучали потом. Добрая школа моя, милая школа моя, мы для тебя навсегда дочери и сыновья. Müstakilliğin yemadır, kadrin bilmeyi akıldır. Biz okşor yaramız, bizi konstitüsyamız. Bravo. Набирается луна на печальной поляне, льет печальный свет она. Валяла, а кем ашюля это все балада? Давайте все вместе споем песню. Давайте вместе. Лесу родилась. О, елочка. Давайте. Лесу родилась елочка, лесу она росла. Зимой эта стройная, зеленая была. Зови ее, зови. Пела песенку, елочка бай-бай. Мороз зимом укутывал, смотри, не замерзай. Мороз снежком укутывал, смотри, не замерзай. И похлопали себе. Зам, Болла, энди эсе Корбобоны чакырамыз, хопма? Бир, ики, уч. Корбобо! Корбобо! Bolajonlar, всем привет, мальчики, девочки. Мен қорбабаны оғырлап кеттім. Чүнки қорбаба менге жүдем керек болды. Балаларға ям керек. Башқа бала-жонларға алып кетип қалдыңыз. Башқа бала-жонларға алып кетип қалдым қорбабаны. Неге бізге алып кетпедіңіз? Чүнки уяда қорбаба жүдем керек дейді, ботқа керек емес дейді. Шунақаны. Керек емес, бала. Керек жонларымыз. Qorbobo kerakmi? Ha! Kesimmi? Ha! Unda mayli, olib kelaman hozir qorboboni. Qorbobo o'zi bilan sovg'alarini ham olib kelsin. Ha, qorbobo o'zi bilan sovg'alarini ham olib kelgan. Hozir hammalarga sovg'alarni beramiz. Chaqiramiz. Birgalikda. Qorbobo! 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 Assalomu alaykum mana aziz bolajonlarim. Uzoq-uzoq bunchalardan sizlarni ko'rishga keldim. Kichkinaligimdan yaxshi kelardim. Bir marta qorovo kiyimini kiyib ko'rsammi? Archa haqida kim biladi? Archa, archa jon, archa. Yaproqlaring yildacha, atrofingda aylanib, qo'shiq aytamiz barcha. Sovg'a hammaga yetdimi? Ha! Bolajonlar, qorboboga nima deymiz? Tabiat alıp koyamız. Bolajonlar, hammalarni kelib kelayotgan yangi yil bayrami bilan tabriklab qolamiz. Lekin men bilan Qorbobojon va mana keyamizani yana boshqa bolajonlar kutmoqda. Bizda o'tga ham borishimiz kerak, bolajonlarga ham yana sovg'alar berishimiz kerak. O'shaning uchun sizlar bilan kelasi yilda yana ko'rishamizmi? Yana oldinglarga kelamiz. Yana sizlarga o'yinchoq olib kelamiz. Bizani kutasizlarmi? Ha. Mayli bolajonlar, biz sizlarni juda ham yaxshi ko'ramiz va kelasi yil ko'rishguncha sizlarga nima deymiz? Hayr. Ushbu ko'rsatuvda ishtirok etgan va o'zini har tomonlama super energiya ekanligini namoyon etgan qahramonlarimizga super energiya maqomini beruvchi sertifikatlarini guldiroz qarsanglaringiz ostida topshirishga ijozat beramiz azizlar. Qizlar,
Sizler qishloq sharoitida o'zingizga topshirgan vazifalarini juda a'lo darajada bajarishga harakat qildingiz. Super enagalarimizga sertifikatlarni topshirishni boshlaymiz. Farangiz Valiyeva. Qishloqda sizni eng hayratga solgan narsa nima bo'ldi? Mana uchun eng qiyin bo'lgani bu sigir sog'ish bo'ldi, chunki men hech qachon sigir oldiga 1 metr narilikda, даже 5 metr narilikda bormaganman. Xullas juda ham qiynaldim sigir sog'ishda, lekin buni uddaladim, uddaladim. O'xshadi. Bo'ldi jonim meni assalom. Juda ham qiynalib kontaktga bordim sigir bilan. Dumini ham o'ylab qo'ydim. Ya chut-chut azgina sutingdan olaman, ketaman, bo'ldi. Mana seni qiynagim kelmayapti. Iltimos, to'g'ri tushungan. Men rostakamiga sigirni ushadim. Sizni chin dildan tabriklaymiz va sertifikatni qabul qilasiz. Sevimli telekanaldan. Rahmat. Rahmat, kattakon. Ayjon Alimbetova. Ayjon, sizni tabriklab qolamiz. Kelayotgan yangi yillaringiz bilan. O'zingizga berilgan topshiriqlarning eng kutilmagani qaysi biri bo'ldi? To'g'ridan ikkita shartda qiynaldim. Bittasi atkaz qiluvdim. Lekin yana ham qiyini shu tog' jarayoni bo'ldi. Suvda qolib ketib, sovqatib, 3 kun undan keyin u syomkadan keyin 3 kun shamollab, qisman chiqib yotdim. Suvga tushib eng yoqqan shart mana shu tog'dagi shart bo'ldi. Shahzoda Ahmadjonova. Shahzoda, kayfiyatlari yaxshimi? Rahmat, yaxshi. Bu dasturdan olgan eng katta taassurotingiz? Eng katta taassurotim bu bolalardan. Juda ham shirin-shirin bolalar bo'lgan. Shunaqa zo'r, shunaqa aqlli, juda ham yoqdi menga. Menga yoqmadingiz. Yoqmadimi? Yoqmadi. Nimaga? Bilmayman. Yoqmadimiz. Yoqmadi. To'g'risimi? Oy, voy, zanim yaxshi ko'rdim. Shunaqa zo'r qiz. Hozir. Mana ko'rasizlar. Bo'ldi. Yangi yillaringiz muborak bo'lsin. Rahmat. Rahmat. Keyingi super enagamiz Madina Fayzullayeva. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Madina, tabiiy jingaraymisiz? Yo'q. Juda ham yarashibdi. Siz o'zingizni qishloqqa kelin bo'la olaman deb o'ylaysizmi yoki yo'qmi? Biroz qiyin bo'ladi. Menimcha yo'q, lekin berilgan vazifalarni bajardingizmi? Ha, hammasini bajardim. Qo'shiq aytib bersiz, o'z erib tushadi, sutlarini hammasini sizga beradi. Tushunmaydi qo'shiq nima? Tushunadi. Tushunmaydi. Tushunadi. Rostami? Ha. Yoki bunga yem berish kerakmi? Yo'q, yem kerak emas, bunga qo'shiq kerak. Bas, bas, qamchi bas. Ajab der yigitga xos. Ey bob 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 qamchi bas. Ajab der yigitga xos. Asha men umuman o'ylamagandim. Molxonada bos-bos etaman deb nasib qildim. Stilerdi. Sevimli telekanalning nomidan. Superenaga. Rahmat. Rahmat. Keyingi ishtirokchimizni taklif etamiz. Taxmina Yuldoshova. Taxmina, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Sizga ham bir savolim bor. Yana o'sha bolalarning oldiga borgingiz kelarmidi? Yoki juda ham qiynaldingizmi? Yo'q, lekin sog'indim, mehrim tushdi. Voy, og'irku. Voy, hazillashyapsizlarmi? Meni kachok deb o'ylayapsizlarmi? Davay tushing bu yoqda. Bo'ldimi? Ustimga tushib ketmaydimi? Yo'q, sal. Bunderoq. Voy, to'xting. Unaqa yugurtirmang. Yugurtirmang, unaqa yugurtirmang. Yugurtirmang. Voydat. Bu eng qiziq voqea bo'ldi. Jonim turib turgan, bitta joyda turgan.
va yaqinlashma iltimos. Sevimli telekanalning sertifikatini sizga taqdim etamiz. Rahmat. Va so'nggi super energiyamiz Dilorom Mirzayeva. Ularga mehribon va e'tiborli bo'lasiz. Shuning sizga bir nechta uy ishlarini tayyorlab ketyapman. Masalan, uyimizda bir marta ishlagan plastik idishlar, baklashka. Voy, ey! Op, kelinglar bu yoqqa. Yopishiga. Voy! Chetimanda yaxshi inaga chiqmayapti nimaga deb. Bu qishib ketar ekan, bu balans tushamas ekan, ichi suv to'lsa. Aha! Ko'rgan yo'qman. Anula ham qo'rqinchli tetdi forsach, o'ta juda ham yaxshi kiyitmas ekan, unaqa qaramamanki. Bo'lib ketdi, uydonga kiramiz. Sizni tabriklaymiz va sertifikatni taqdim etamiz. Qizlar hamilani shu yerga taklif qilaman. Hurmatli enagalar. Sizlar juda ham katta ishni bajardinglar. Rahmat. Ota-onam yo'q, men mehr ko'rmaganman. Bildim-da, işte, o'sha bolachalarga o'sha mehrni bera olmasligimdan. Mana ular mehr kutyapti, lekin men u mehrni bera olmayman, chunki men u mehrni ko'rmaganman. Ey, qanaqa deb ular bilan gaplashishga qo'rqdim. Men bitta bolacha bilan gaplashdim. U menga bolalar uydagi farishtalar haqida gapirib berdi. Ularni bo'yi mamuncha bo'ladi dedi, qanotlari uzun bo'ladi dedi. U ko'rgan ekan ko'zi bilan. Shular haqida gapirib berdi. Men voy, o'zing ko'zing bilan ko'rdingmisan, deb aytdim. Bolacha bilan gaplashganimda sizga savolim bor dedi. Qanaqa savol desam, nimaga yig'ladingiz dedi. Men aytdim, bugun qizimning tug'ilgan kuni. Qizim ham seni yoshingda 14 yosh dedim. Shuning uchun nima sizlarga rahmim keladi, to'g'ri dedim. Hammilan olib ketgim keladi. Shuning uchun men bu yerga kirmadim ham boshida dedim. Men sizlarni hammilan olib ketgim keladi desam, tug'ilgan kunganmi dedi. Shunaqa xursandchilik bilan ana o'sha paytda hamchi hammasini mashinaga solib olib ketsangiz-da. Bitta qiz meni kuchaladi, naqa krepko-krepko. Hech narsa xohlamadi, только вот обняться, да. Hammasi kuchalab, bundan bilindiki, что bular juda ham mehrga muhtoj bolalar. Yengilga nima kutayotganini so'radim. Xolasi kelib, xursand qilib ketaman. Bilmayman, ko'zimga qanaqadir nima desam bo'ladi. Boshqacha ko'rindi-da, chaqirdim, deb gaplashdim. Men shu mehribonlik uyidagi qaysiki bola agar san'atga, musiqaga qiziqsa, ashul etishga qiziqsa, o'zimizni guruhimizga olib borib, o'sha yerda o'rganishini xohlardim va buni taklif qilib qolardim. O'zimizning klinikada bolajonlarga sog'lomlashtirish programmasini разработать qilib, обязательно bularni hammasini chaqirtirib, ko'rikdan o'tkazib, davolanadigan bolalarga davolanishiga imkoniyat yaratib beramiz. Klinikamizda shu narsani albatta amalga oshiramiz. Bolalarning ko'zidagi quvonch biz orzu qilgan, hamisha intilgan marramizdir. Bu quvonch sababi esa juda oddiy. Mehr ulashish. Mehrning o'lchovi yo'q. Uni istaguvchilarning ham katta kichigi bo'lmaydi. Shunday ekan, hamisha bir-birimizga mehr ulashib yashaylik. Qalbimizda mehr, yonimizda esa mehribonlar ko'paysin.